Assalomu alaykum, YouTube ishqibozlari. Mana yangi partiyada gullarimiz kelgan. Shu orxideyamiz, bunisi 70 000 so'm. Mana bunaqa ranglilari 120 000 so'm. И mana bunaqa kattaroq sortlari bor. Bularimiz 100 000 so'm. И mana папоротник imiz bor, 90 000 so'm. Dipladeniya degan gulimiz bor mana. Bu ham yaxshi gul. To'xtamay ochilib turadi. Bunisi 90 000 so'm. Aglanemamizni yangi sorti kelgan mana. 130 000 so'm. Yoshlar hamma tashlaydi. Simbidium degan gulimiz kelgan mana. Buni mana bunaqa rangidan ham bor. Ularimiz 180 000 so'm. Mana каменный rozalarimiz bor. 15 000 so'mdan. Декабрист gullarimiz bor. 50 000 so'mdan. Buni kattasi bor. Antiurium degan gulimiz bor mana. 70 000 so'm. Anaqa gigant sortli antiuriumimiz bor. Bunisi 140 000 so'm. Spatifilum. Anaqa gigant sortlari bor. Mana, hoji. Bu ham chiroyli gullari bilan. Bularimiz 170 000 so'm. Antiuriumda lola sorti bor. Bular 150 000 so'm. Keramika tuvagi bu. Guzmaniya tuvagimiz, Guzmaniya degan gulimiz bor. Mana bitta tuvakda uchta ekilgan. Chiroyli. Tuvagi. Bunisi 150 000 so'm. И mana bunaqa mix ekilgani ham bor. Yo'q, mayda. Kalatea ornata degan gulimiz bor. Bunisi 130 000 so'm. Yo'q, maydadan beraverasiz. Штучный bambuklarimiz bor. Ja, haligi o'ta bu. Bambuklarimiz 15 mingdan boshlab 25 minggacha bor. Antiuriumda lili sorti mana. Bu 110 000 so'm. Bunaqa oq sorti bor. Bu ham 110 000 so'm. И manaqa розовый sorti bor. Bu ham 110 000. И manaqa yangi sorti bor. 80 000. И antiuriumda manaqa cho'kkosi bor. Bular 150 000 so'm. Mana har xil aglanemalarimiz bor. Har xil turdagi. Sanseveriyalar bor. Sanseveriyalarimiz bular 120 000 so'm. И kalateyani manaqa sortlari bor. 80 000 so'm. Mana har xil gullarimiz bor do'konimizda. Mana bunaqa gipastron mahroviy piyozlarimiz kelgan. Donasi 60 000 so'mdan. Kimga shunaqa gullar kerak bo'ladigan bo'lsa, videoga like bosib, bizga obuna bo'lib qo'yinglar. Yana bundan ham boshqa chiroyli gullarni qo'yishga harakat qilamiz. Telefon nomerlarimiz 91 bilan 677 37. Viloyatlarga dastavka bor. Bittasdan chiqarib beramiz. Senga 180 000.